Hoji Akbar aka, jigar, pulingizni ko'zingizdagi tiqib o'tirmasdan, mana shu parchamni oling. Sizga yarashaveradi. Ha aka, nima qilyapsiz? Man mashinamni sotolmayapman. Internetga shunday qilib qo'ysam ketarmikan deyapman-da. A nima ukangizni oldidan bir og'iz o'tmaysiz? O'zim olib qolaman-ku, jigarim bo'lsangiz. Sen olasanmi? Ha, olaman, nima deganingiz u? Kraskasi tozami, chotkimi? Ha, toza, toza. Ha, bo'ldi, men olaman, bering kalitni. Puling bormi? Menga срочно kerak pul. Ha, bir haftada qilib beraman, e. Bo'ldi, sotsam o'zim jigarimga sotib. Barakami aka? Baraka. Ha, aka, nima qilib o'tiribsiz podyezdda? Keling, Yaxshimisiz? Keling, yaxshimi? Rahmat. Uka, pul. E, как раз keliningizni osh qilgan. Yuring, ichkarida gaplashamiz. Yuring, e. Keliningizni qo'li shirin oshsa bo'pti. Bo'pti aka, kelib turing, sog' bo'ling. Charchamang, xo'p, rahmat. O'l, o'l, so'rolmadim, so'rolmadim. Osh deb uyaldim-da. Jigarimda padarga chalpak qanday so'rayman? Qanday so'ray, jigarim-ku. Ha, aka, nima g'aflat bosib o'tiribsiz? Assalomu alaykum. Kelin endi meni bosib yotibdi. Sana mana spark pulni. Yuring ichkari, keliningiz mastava qilgan. Yuring, issiqini Pulichi, pul spark. Mastavani ichib ko'ring siz, mazasini ko'rasiz. Mastavasi qanday, bochkanikidaymi? Undan ham zo'r. E, tog'nikidan zo'r dedim, mastavasiga. Bo'pti aka, ko'rishamiz, sog' bo'ling. Tog'ni, tog'ni emas. Yo'q. Yana so'ramadim. Yo'q. Ukam bo'lmaganida uydan. Ha, xotin. O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ha, sen yana o'lgin murdashav. Aka, nima siz jinnimisiz? Nima joningizdan to'ydingizmi? Ha, jonimdan to'ydim. Bosib ket mashinangni mani. E, sabab nima? Bitta bitta sparkcham bordi. O'shani o'zim jigarim ukamga sotgandim. Haligacha pulini bergani yo'q. So'rolmayapman ham. A, undan ko'ra A bozorda sotsangiz bo'lmasmidi? E, qanday sotaman? A bozor ilovasida tez sotish bo'limi bor. 24 soat ichida mashinangizni sotsangiz bo'ladi. Bir kunda sotsa bo'ladimi? Qanday sotaman? Mana mana A bozor ilovasiga kirasiz, tez sotish bo'limida e'lon joylashtirasiz. 24 soat ichida A bozor ishonchli savdogarlari sizga narx taklif qiladi. O'ziga yoqqan narxda mashinani sotasiz. Hech kim sizni ortiqcha bezovta qilmaydi. A, u pullimi u? E'lon berish mutlaqo tekin. Bo'ldi. Sparkchamni A bozorda sotaman. Turing, soting, bo'ldi. E, to'xta. E, bosib ket mani mashinangda. Yana nima bo'ldi? Nimamni sotaman? Mashinam yo'q-ku. Jigarimda-ku. Endi mani boshqalar deyishim yo'q.